Efirga qayta-qayta uzatgan bo'lsak-da, ogohlantirishlar bergan bo'lsak-da, tez-tez qurbonlari paydo bo'ladigan odam savdosi haqida navbatdagi lavhamizda gap ketadi. Uning asosiy qo'shtirnoq ichidagi qahramoni o'z yaqinlarini ham bu qilmishiga sherik qilgan va ular ham jazolandi. Ammo yana bir jihat holatga alohida e'tibor berishga majbur qiladi. Sotib yuborilishi mumkin bo'lgan qizlarning o'zlari nima maqsadda chet elga yuborilayotganini ko'rib bilib rozilik bildirgan. Biroq so'nggi pallada qarorlarini o'zgartirib tegishli joyga murojaat qilishgan. Natijasi navbatdagi lavhamizda. Artilayotgan ko'zyoshlar, bezovtalik, ich-etni tirnayotgan savollar va tugulgan musht. Biri tug'ishgan opasi, boshqasi xolavachchasi sabab sudlanayotgan qarindoshlarning xayolidan nimalar o'tayotgani bizga noma'lum. Ammo Indoneziyadan turib odam savdosini tashkillashtirgan ayolga qo'shilish qimmatga tushishi aniq edi. Opachamanga iltimos qilgan, ikkita mehmonim kelyapti degan, jondan degan, ularni kutib olasan degan. Qizlar keldi, Sanjar kutib oldi, men xolam uyida edim. Turkiyada fohishalik qilganmiz dedi, Rossiyada qilganmiz dedi. O'shanagina shubhalanmadingiz masalan, tayyor biz fohishalik qilganmiz deb turgan odam yuzda turibdi. Va chet elga ketyapti u. Men xayolim umuman u narsaga kelmadi. Bu qizlarni tanimasdim oldin umuman. Taksi bo'lib Ohangarondan Toshkent shahariga aeroportiga olib kelganman. Ularni men bilmaganman. Shu yerga kelganiga tergov jarayonida bildim. Nima ishga ketayotganini juda pushaymon bo'lib ketdim olib borganimga. Bu yerdan chiqsam taksichilikda ham, kirakashlikda ham yig'ishtirib tashlaymanlar. Avvaliga boshqa davlatga borib fohishalik qilishga rozi bo'lgan va hozirda jabrlanuvchi deb ta'riflanayotgan ayollar opa-singil bo'lishgan va ularning haqiqati umuman boshqacha. Ikkala ayblanuvchi ham voqealardan to'liq xabardor bo'lishgan deyapti ular. Ammo asosiy tashkilotchi sifatida Indoneziyaga joylashib olgan ayol bilan WhatsApp messenjeri orqali kelishuvga erishishgan. Ishlayman, desiz, harakat qilsiz, ish bor. Yo'q deganda $50 cho'ntagingizda bo'ladi. Agar 4 ish qilmaysiz, endi bu yerda nima 4 ish, 5 minutga yoki bitta naytga ketasiz bo'ldi. Jirkanch ishni tushuntirishda vaziyatga oddiy va yengil qaralayotganligini ovoz tonidan ham bilish qiyin emas. Ikki jigarini jinoiy javobgarlikka tortilishiga sabab bo'lib, o'zi chet elda yurgan ayol andijonlik tanishlarini fohish ishlarga ko'ndirish uchun ko'p mehnat qilgan. Yomon joy bo'lsa, men ikkita jiyanim bilan kirib kelmaydi, bittasi 17 yosh, bittasi 18 yosh. Esinimni chaqirmayman, va-pervih. O'zi harakat bo'lmasa, u mis krasavchik bo'lsa ham ishlamaydi. Hozir chunki 15-16 yosh qizlar juda ham ko'payib ketgan. Siz harakat qilsangiz, joy qilib olasiz. Otelda yoki uyda ish, yoki ko'chada hammaniki. Ishimiz yaxshi, yomon joy emas. O'z badanini sotishni yaxshi ish deb ta'riflash uchun insoniylik darajasi qay holatda bo'lishi kerak degan savolga hamma turli javob berishi mumkin. O'z tug'ishgani sabab sudlangan ayoldan esa opangizga nima degan bo'lardingiz deb so'radik. Balkim adashgandir. Balkim bilgandir, balkim bilmagandir. Endi menga buni qiziq anaqasi yo'q. Bilmayman men buni. Buni tasvirlab bera olmayman, tilimga chiqara olmayman bu gaplarni. Juda og'ir. Qarindosh bo'lib turib begona bo'lganda ham odam achinmasdi-da, ichidan kuyib ketmasdi inson. Barcha tomonlar tinglanganidan keyin 27 yoshli erkak va 29 yoshli ayolga sud bir xil hukm o'qidi. O'tashlik uchun 5 yil bir oy muddatga hukmlanib, jazosi tayinlandi. Nafs yo'lda yaqinlarini qurbon qilgan asosiy tashkilotchi ayolga nisbatan ham jinoyat ishi alohida ish yurituvga ajratilgan. Holatlar aniqlashtirilsa, balki keyingi dasturlarimizda uning qismati haqida gapirarmiz. Bugun Nurzodbek Vohidov, Sardor Yo'ldoshev, Toshkent.